Ay, keling singlim, nima kerak edi? Ana hozir kelib ketgan opa kimga olib ketdilar ko'ylaklarini? Qaynamga deb olib ketdilar, bilmasam. Voy tavba, qaynalari o'tib ketganiga 2 yil bo'lgani. Rostdan? Ha. Mandan anchadan beri qaynamga deb uncha muncha ko'ylaklarimni olib ketganlar. Qaynalari o'tib ketgan haqda. Tavba. Bilmasam, bo'lmasam. Voy, ana opayu. Ay, keling, keling. Yaxshimisiz, singlim? Keling, keling opa. Bular yangi chiqdimi? Ha, yangi chiqdi. Kimga olyapsiz o'zi? Qaynonamga. Qaynonangizga. Qaynonangiz o'lib ketganiga ancha bo'lgan ekan, opa. Ha, to'g'ri. Lekin qaynonamni o'rnilariga qaynopam borlar. O'sha kishimga xuddi onamdek mehribon. Shuning uchun o'rab berib qoling. Mayli, sizga o'xshagan kelinlar ko'paysin, iloyim opajon. Hozir o'rab beraman.